Urishib qolgandi mana hozir, mana мужик de, mana мужик. O'sha 500 ga olib kelibdi-yu. Unga alohida beraman. Mana shuni uxlab ol birinchi. 500 ga bo'ldingmi, qizim? Voy, mashalloh. Ey, молодец sizlarga, вообще gap yo'q lekin. Uxlamayman, man tort yomon ko'raman. Ye? Uxlashing kerak, sen bo'lmasa oqib anaqasiga tushadi. Qarang, уже qiyshayishni boshladi. Qani? Qani? Voy, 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 Topdim, voy. ketdim. 5 million bo'lganlarda mana shunaqa puf qilib yuringlar, hamma. Ketganingiz kelsin. Xafa qilmang. Singlimni xafa qilmang. Lekin Lekin o'zi xafa bo'lib qolaveradi. Man hazil tushunmaydi bu. Lekin siz xafa qilsangiz yana gul boradi. Sen hazil tushunmaysan. Hazil emas edi u. Sen u hazil edi. Hazil emas. U hazil edi, u прикол edi. Yo'qol. Voy, Sen Xudo. tushunmaysan. Yo'qol. Bular odam bo'lmaydi. Tushundingmi? Yo'qol. Ketdi. Qizim, tabriklayman. Mashalloh.